Taraqqiyotimiz bilan bog'liq yana ayrim raqamlar. Mamlakatimizda keyingi 2 yilda qurilish ishlari hajmi 1,7 barobarga oshgan. Bu zamonaviy qurilish materiallari ishlab chiqarish hajmini yanada oshirish, import o'rnini qoplash uchun katta qulayliklar yaratmoqda. Namangan viloyatida ham bunday imkoniyatlar ko'lami keng. Shundan kelib chiqib, konlar zaxiralarini oshirish, sanoat usulida qayta ishlashni kengaytirish, qurilish materiallari sohasini diversifikatsiya qilishga katta e'tibor qaratilmoqda. Davlatimiz rahbarining viloyatga qilgan har bir tashrifi namanganliklar turmushiga yangi mazmun, ishonch olib kirishi barobarida yirik loyihalarga asos bo'lmoqda. Hozirda viloyatning 5 ta tumanida sement ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan katta quvvatli korxonalar bunyod etilmoqda. Xususan Kosonsoy tumanida umumiy qiymati 57 milliard so'mlik, To'raqo'rg'on tumanida 160 milliard so'mlik, Pop tumanida 231 milliard so'mlik, Yangiqo'rg'on tumanida 40 milliard so'mlik, Chust tumanida esa 161 milliard so'mlik loyihalar amaliy jarayonda. Navbatdagi bu kabi korxona Yangiqo'rg'on tumanida bunyod etiladigan bo'ldi. 40 gektar yer maydonida qurilishi mo'ljallangan obyekt xitoylik hamkorlar bilan birga amalga oshiriladi. Poydevor qo'yish marosimi esa o'ziga xos bayramona ko'rinish bilan boshlandi. Bugun O'zbekiston va Xitoy aloqalari yangi bosqichda. Buni birgina misolini Namangan viloyati bilan olib borilayotgan hamkorlik ishlarida ham ko'rish mumkin. Hozirda viloyatda 35 ta Xitoy korxonalari birgalikda faoliyat ko'rsatmoqda. Tamal tosh qo'yilayotgan ushbu sement zavodi navbatdagisi hisoblanadi. Bu yerga Xitoydan eng so'nggi yuqori quvvatga ega texnologiyalar olib kelib o'rnatiladi. O'ylaymanki, natija kutilganidek bo'ladi. Yurtimizning yangi rivojlanish bosqichi mana shunday xayrli ishlarga sur'at bag'ishlayotgani aytildi. Yangiqo'rg'on qishloq xo'jaligida e'tirof etishga arziydigan hudud, ammo sanoatdagi imkoniyatlari hozircha yuqori emas. Biroq bugun yangi imkoniyatlar davri bu tumanda ham bo'y ko'rsatmoqda. Quvvati 200 ming tonna bo'lgan va qiymati 105 million AQSh dollariga teng loyihaning bunyod etilishi hududga yangi quvvat olib kirishi bor gap. Bu o'z navbatida Yangiqo'rg'on tuman xalqini 700 dan oshiroq ishsiz qatlamini ish bilan ta'minlashga sabab bo'ladi. Tuman budjeti soliq tushumlarini o'sishiga, o'z navbatida tumanimizdagi moddiy iqtisodiy rivojlanish barqarorlikni zamiri desam ham adashmayman. Loyihaning umumiy qiymati 105 million AQSh dollari bo'lib, bu tumanimiz uchun ulkan investitsiya. Ushbu loyiha asosida 90 million AQSh dollariga teng Xitoy sarmoyasi o'zlashtiriladi. Korxona 2020 yilning 4 choragida ish boshlaydi. Yirik sanoat hududiga aylanayotgan viloyatning har bir sement zavodi 2019 va keyingi yilning so'ngiga qadar to'liq faoliyatga kirishadi. Natijada respublika bo'yicha arzon sement xomashyolarini ichki va tashqi bozorga yetkazib berish bo'yicha eksport hajmi keskin oshadi. 10 mingga yaqin ish o'rinlari yaratiladi. Demak, hududda yangi xayrli ishlar quloch yoyaveradi.